Assalamu alaikum hatırlayın tuttum hoş geldiniz. Korruptör Ganesh Teknoloji kanalı. Bugün videoda ben sizlerle şu videomu hapishane sizde var. Şu banner de Korruptör Ganesh'de Huawei P40 Lite E hakkında tolum malumun bir buçuk hareket. Kulaman uyuyman sizlerle kanaydır kızıkarlı video bulardı digan umiddaman. Unda biz videonu boş. Bu telefonun taqdimoti 17 mart 2020 yılda bo'lib o'tgan va 27 martda bu telefon sotuvga chiqdi. Bu telefonning narxi haqida gapiradigan bo'lsak, narxi 150 dollar atrofida sotiladi. Sumda esa o'sha ekraningizda ko'rib turibsiz va bu telefon AnTuTu'da 150 bal yig'di. Telefonun karakteristikası hakkında gapiradigan bo'lsak, karakteristikası Android 9 bilan ishlaydi ve MIUI 9.1 apolochkasi o'rnatilgan bunda. Ve telefonun og'irligi 176 gramni tashkil qiladi. İkkita SIM karta ketadi, flash karta uchun ham joy bor. 512 GB gacha flash karta qo'yib, telefoningizni xotirasini kengaytirishingiz mumkin. Telefon xotirasiga keladigan bo'lsa, xotirasi faqatgina bir xil variantda sotiladi. Bu hozir sizlarga aytib o'taman, 4 GB tezkor xotira va 64 GB asosiy xotirani, ichki xotirani tashkil qiladi. Bu telefon o'sha o'zining puliga yarasha qilib chiqarilgan desak xato bo'lmaydi. Juda ham oddiy qilib chiqarilgan. Masalan, P40 o'zi juda ham flagman telefon, juda ham qimmat telefon. U o'ziga yarasha ishlaydi va bu esa o'zining puliga yarasha ishlaydigan telefon desak xato bo'lmaydi. Va ko'pchilik joyda, ko'p joylarda bu telefonni Y o'sha 7 bilan ham taqqoslashyapti. Juda ham o'xshash telefon degan fikrda bo'lyapti ko'pchilik. Bu telefonning ekrani haqida gapiradigan bo'lsak, IPS TFT LCD ekran o'rnatilgan, 639 dyumli va HD+ ekran o'rnatilgan. Tamalar nisbati esa 19.5ga 9 ni tashkil qiladi. Sifati, ekranning sifati HD+ bo'lgani uchun jamunchalik zo'r ekran degan fikrda emasman men. Har bir kishining o'zining fikri bor. Bu mening shaxsiy fikrim, bu yomonlashmas va ekran esa telefonning old qismini 82%ini egallab turibdi. Telefonning kamerasi haqida gapiradigan bo'lsa, kamerasi asosiy kamerasi 3ta va 48 megapiksel, 8 va 2 megapikselni tashkil qiladi. Selfie kamerasi esa 8 megapiksel. Telefon Full HD video syomka qilish imkoniga ega. Selfie kamerasi esa ko'rib turganingizdek rasmlarda telefonning tepa qismining chap tarafida joylashgan. Telefonun prosesori ise High Silicon Kirin 710F prosesori o'rnatilgan ve 8 yadroni tashkil qiladi. Ve video prosesori ise Mali G51 o'rnatilgan, MP4 degan video prosesori o'rnatilgan. Bu Kirin 710 prosesori juda ham Huawei kompaniyasi ostida chiqarilgan telefonlarning juda ko'p modellarida uchratishingiz mumkin va telefonda NFC chipi yo'q, o'rnatilmagan. Naushnik joyi bor, ko'rib turganingizdek. Rasmlarda o'ylayman, rasmlarda tushuntira to'liq ko'rsatyapmiz degan fikrdaman. O'sha aynan bu telefon haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lyapsiz degan umiddaman. Akkumulyatori haqida gapiradigan bo'lsak, akkumulyatori 4000 mAh soatiga o'sha bak deydimi, o'sha bak va tez zaryadlanish funksiyasi yo'q, tezkor zaryadchik bilan ta'minlanmagan. Va eng yana bir gapiradigan tomoni, mikro USB zaryadchik o'rnatilgan, Type-C emas. Mikro USB hozir
aynan mana Samsung va Xiaomi kompaniyasini olib gapiradigan bo'lsak, deyarli bironta smartfonlarga mikro USB zaryadchik porti qo'yilmayapti. Bunda esa hali ham qo'yilyapti va sotilyapti bunaqa smartfon. Aynan shu Huawei kompaniyasi ostida chiqadigan brendlar smartfoni. Ranglari haqida gapiramiz. Ranglari esa faqatgina 2 xil variantda topishingiz mumkin. Ko'k, tuq ko'k va qop-qora rangda topishingiz mumkin bu smartfonlarni. Korpusi esa plastmassiv materialdan yasalgan, ya'ni plastik korpusi, ramasi ham chiqqani bo'yni atib o'tdim. Barmoq izi skaneri. Rasmda yana ko'rib turibsiz deyishim mumkin, orqa qismida joylashgan. Sizlarga taqdim etib o'tiladigan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi va videolarimizning aksiyasida bir necha xil ijtimoiy tarmoqlarda gruppalar ochganmiz. Bemalol kirib, o'sha yerdan ham ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin va Telegram kanalimiz bor, gruppalarimiz. U yerda ham kirib, a'zo bo'lishingiz mumkin. U yerda ham muntazam shu videolarimizni qo'yib boramiz va kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol kirib tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi.